Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan static keyword haqida gaplashamiz. Static keywordni object oriented programmingga bitta yana konsepsiyalardan hisoblanadi. Bizda object oriented programmingda klassli ikkita memberi bor. Bizda instance member bu obyektga tegishli bo'lgan narsalar va static member bu klassga tegishli bo'lgan narsalar. Buni hayotda tushuntirib berdim sizlarga. Esingizda bo'lsa, klass bilan obyektni farqini esingizda bo'lsa, klass buni bitta zavod desa, zavod ichida ishlab chiqaradigan narsalarni obyekt degan edim. Sodda qilib tushuntiradigan bo'lsa. Endi qaraymiz. Bizda bugungacha o'tgan hamma narsamiz obyektga tegishli edi. Ana endi bugun bizga zavodga tegishli bo'lgan narsalarni ham o'rganib chiqamiz. Bizda instance degani obyektga tegishli narsalar, static degani bugun o'tadiganimiz zavodga tegishli bo'lgan narsalar. Ya'ni mashinani oladigan bo'lsak, mashina zavodi bor, bizda i mashina bor. Bugungacha o'tgan narsamiz hamma narsa mashina haqida edi. Ya'ni bitta dona mashinaga tegishli bo'lgan narsalar edi. Endi biz zavodga tegishli bo'lgan narsalarni ko'rib chiqamiz. Mana mana shu narsa static deyiladi. Biz staticni qayerda ishlatamiz? Biz staticni obyektdan mustaqil bo'lganda, ya'ni butun obyektlarga tegishli bo'lganda, misol uchun butun mashinalarga tegishli bo'lganda ishlatsak bo'ladi. Misol uchun bizda bitta mashina butun zavod ishlab chiqargan mashinalar sonini bilmaydi. Tasavvur qilinglar, uni faqatgina zavod biladi-da. Misol uchun zavod nechta mashina ishlab chiqardi? Zavod misol uchun 1 yilda qancha daromad topdi? U mashinaning narxi bor. Zavod topgan pulning narxi bor-da. Mashinaning narxi boshqa, zavod topgan pulning narxi boshqa. Ya'ni zavodga tegishli bo'lgan narsalar bizda static bilan berilar ekan. Ya'ni klassga bizda klassimiz zavod edi. Klassga tegishli bo'lgan narsalar hammasi static bilan beriladi. Xo'p, bugungi mavzuyimizda aynan shuni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun qaraylik. Employee klassida yozgan barcha narsamiz, mana bu yerda yozilgan hamma narsa bizda mashinaga tegishli bo'lgan narsalar. Bular hech qaysi zavodga tegishli emas. Misol uchun buni qattan bilsak bo'ladi, qaraylik. Employee bizda mana bunaqa yo'l bilan bizga zavod ochar, obyekt mashina ishlab chiqarardi, mana bitta mashina ishlab chiqarilgan, tegidan ikkinchi mashina ishlab chiqarilganda misol uchun. Hozir ikkita mashina ishlab chiqarilgan. Men buni hozircha o'chirib turaman, kerak emas ikkita mashina menga hozircha. Xo'p, employee ni chaqiradigan bo'lsam, employee deb nuqta qo'yadigan bo'lsam, zavodga tegishli emas, bizda obyektga tegishli bo'lgan narsalarni chiqarib beradi mana. Ko'rdinglar? Endi zavodga tegishli narsalarni chiqarish uchun bizda klassni nomini yozishimiz kerak. Klassni nomi e'tibor beringlar, kattada yoziladi. Zavodning nomi kattada yoziladi. Employee deb nuqta qo'yadigan bo'lsam, menda zavodga tegishli bo'lgan hech balo yo'q mana. Ko'rdinglar? Bizda ishchi zavod bor, ishchi bor. Ishchi zavodga tegishli narsa yo'q, lekin ishchiga tegishli bo'lgan narsalar bor. Tasavvur qilinglar, menda butun ishxonadagi ishchilarni sonini bilmoqchiman. Buni bitta ishchi hal qilmaydi, buni butun zavod hal qiladi. Xo'p, misol uchun number of employees deyishim mumkin-da, number of employees misol uchun. Number of employees butun ishchilar soni. Hozir men buni bilmayman qanaqaligini, nechtaligini. Bunaqa narsa yozmaganman. Kelinglar, birinchi buni yozishni o'rgataman sizlarga. Buning uchun bizda qiladigan ishimiz, xo'p, bu yerga o'tirib, mana bu yerda bu yerda instance fieldlar yozilgan. Instance fieldlarni tagidan biz static fieldlarni yozamiz. Public deyman, public static deb yoziladi. Mana mana shu static so'zi bu zavodga tegishliligini bildiradi. Shu paytgacha biz nima yozamiz static deyishingiz mumkin-da, oldin ishlatgan edi esingizda bo'lsa. Static. Mana mana shu static so'zi bizda polniy bu yerda obyektga emas, polniy klassga tegishliligini bildiradi mana mana shu. Xo'p, bu yerda yozamiz integer deb. Number of employees deyman. Boshlang'ich holatda 0 ta bo'l, umuman bo'sh bo'lsin. Buni bitta-bitta oshirib boramiz. Buni har safar mana employee konstruktori chaqirilganda har safar bu chaqiriladi. Bizga nima deydi? Har safar zavod bitta mashina ishlab chiqqanda desak bo'ladi. Mana mashina misolida olsak, mana bitta har safar mashina ishlab chiqarilganda mana shu chaqiriladi. Buni bitta-bitta oshirib borsak bo'ladi, ya'ni
Number of employees ise bitti bitti plus plus yani birga oshirib bording yani. Endi bunu her sefer bize bu konstruktörü yasaganimizda bitti bitti oshirib boradi. Mana hozir bize bitti dona maşine yasadi. Deb tasavvur qilsak, maşinani ekranga chiqarib, bu maşin emas, ishchi, bitti ishchi yasadi. İşçini employee yordamida, class yordamida number of employees deydigan bo'lsa, bize de bitti dona ishchi bor hozir. Bunu ekranga chiqaradigan bo'lsam, mana ko'rdinglar, bir chiqib keldi. Endi tasavvur qilinglar, yana bitti ishchi yasaymiz. İşçi. Bunu employee 1 deylik. Endi bunu oyligini sal oshirib qo'yilu. İ soatiga bu 250 dollar topsam. Endi qiladigan ishimiz bizda ma'muriy yana ishga tushiradigan bo'lsam, bizda hozir 2 ta ishchi bo'ldi, e'tibor berdinglar. Endi ishchilar sonini zavod hisoblaydi, ishchi emas. Misol uchun bu ishchi o'zini sonini hisoblamaydi, boshqalarning sonini. Zavod bitta ishchini sonini hisoblab beradi. Mana 2 ta bo'ldi, ko'rdingiz? Mana shuna qilib sanab ketaveradi. Endi bize faqatgina metod emas, static static field emas, mana uni field deydi otini. Hop, metodlar ham yozsak bo'ladi, static metodlar. Static metodlar yozishimiz uchun bizda mana hamma konstruktor funksiyasini tagidan, ya'ni konstruktor metodini tagidan konstruktor metodini tagidan yoziladi. Misol uchun public deyman. Hop, static deyman. Void deyman. Hop. Kelinglar bunga print deyli. Print number number of employees deyli. Prosta ekranga chiqarib beradigan funksiya bo'lsa, ishchilarning sonini. Hop. Cout bilan number of employees chiqarib qo'yaman. Hop. Endi bunu ko'radigan bo'lsak, hamma metodlardan farqi bizda static holatda ishlatdik va bu static metodim bizda yasagan mashinamizga emas, zavodimizga tegishli bo'ladi. Mana hamma zavod bo'lsa, bizda ular zavodga tegishli bo'ladi staticlar. Endi mana buni yozish o'rniga, mana qilib yozish o'rniga men employee tochka qo'yadigan bo'lsam, e'tibor beringlar, bitta fieldi paydo bo'ldi, bitta metodi paydo bo'ldi. Mana print deb ikkinchisini bosadigan bo'lsam. Hop, endi buni ishga tushiradigan bo'lsam, bizda mana ikkita ko'rsatdi hali ham. Mana bu bizda field, ya'ni static field yozish ham, static metod deganim fieldim, adashib ketdim. Static metod yozish ham o'rgatib qo'ydim. Endi shuni esda saqlab qolinglar, bizda Java'da juda ham ko'p static metodlar va fieldlar bor. Bizda mana buni ishlatayotganimizda e'tibor beringlar, buning ichida biz oddiy instance'larni ishlata olmaymiz. Ya'ni instance metodlarni obyektga, mashinani ichiga tegishli bo'lgan narsalarni zavodga ishlatib bo'lmaydi. Boyagi misol sifatida oladigan bo'lsak. Hop, ya'ni zavodga tegishli bo'lgan narsa boshqa, mahsulotga tegishli bo'lgan narsa boshqa. Biz buni misol uchun mahsulotni metodlarini buning ichida ishlata olmayman. Bunday qilib qaranglar, bunday ishlatib bo'lmaydi. To'g'ridan to'g'ri. Misol uchun mana calculate wage desam xato yozyapti, chunki bu mashinaga tegishli, obyektga tegishli. Mana bizda yozgan narsamiz bo'lsa, zavodga tegishli. Zavodga tegishli bo'lgan narsa bilan mahsulotga tegishli bo'lgan narsa birdaniga yoz bo'lmaydi. Birinchi biz hop, employee deb mana zavodda yozam, zavodda yangi new employee qilishimiz kerak. Keyin tochka qo'yib uni ishlatsak bo'ladi. Mana calculate wage keyin ishlatsa bo'ladi, nima qilib. Va hokazo. Mana shunaqa qilib ishlatsanglar bo'ladi, lekin bunaqa tavsiya qilinmaydi. Endi bizda savol tug'iladi. Shu paytgacha biz nimaga main klassini static qilib ishlatdik? Sababi Java'da buni hamma ishlata olsin. Faqatgina misol uchun obyektlar emas, bizda klasslar ham ishlata olishi uchun, boshqa klasslarni buni ichida ishlata olishimiz ham uchun ham staticdan foydalangan.
Yine bize de etibar beredigen bu şeyle mamta system out print ln degen bize de hop mamta filter da out yani bu da field bu da static field hesaplanadı. Sebebi etibar beriyle birinci system degen class yazılıyordu. Class'tan keyin toçka koyup out yazılıyordu. Misal üçün yine bize işlettiği sıra bilen şu payet geçe integer integer parse int diye etibar verili. Bu da integer bize de class bosa integer. Parse int bu da static metot hesaplanadı bunu. Bana yani parse intimiz var ku. Static metot. Bana maşinaki derslerimiz devam ede. Korup borramız. Endi keyingi kısımla da o'rgangan narsalarimizni bize haqiqiy dasturlarda ishlatishni ko'ramiz. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Ya'ni bize static metod bilan instance metodni, yo, static bilan instance farqini bilib oldik, to'g'riroq. Faqat metod emas, fieldan bor bizda.